Hurmatli obunachilar, mana saroy центр ida joylashgan qo'yxonadamiz. Qosimboy akamiz qo'yib yurgan ekan. Центр da, saroy центр da qo'yapti, Xudo xohlasa. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Ismoil uz kanali obunachilar, chorvachi qo'zlari, qo'zi qo'yish qo'zlari. Hurmatli obunachilar, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i, saroyda ham центр da. Hurmatli obunachilar, bugun 17-iyun. Hafta kuniga seshanba. Hammalaringga kun xayrli va maroqli o'tsin deb bugun video syomka mana bunaqa cho'g' sohalari keng, holat ideal, dumbalar tikka qo'chqorlar bilan. Assalomu alaykum, Boburjon. Obunachilar, assalomu alaykum. Hammalaring sog' salomat, yaxshimisizlar? Xo'p, mana bugun videoni oxirigacha o'tkazib, oxirigacha ko'ringlar. 2 million so'mdan ham qo'y chiqarib beraman. Ha, bugun Ismoil uz kanalidan telefon qildim degan odam qo'yli bo'ladi. Обязательно qo'yli bo'ladi. Yo'q, yurakdan olaman degan odam, niyat qilgan bu odam telefon qilsin, qo'yli bo'ladi. Ishlari bitadi. Ha, ishlari bitadi. Hurmatli obunachilar, layklar bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Xo'p, Nazirxon aka, son nechta birinchi partiyamizga aka? Soni 25 ta. Sonni 25 dona akalar, qo'chqorlarni kalla boshlariga bir qator ahamiyat berib qo'yasizlar. Mayda qo'zi emas, to'qliga o'tayotgan varianti. O'sha qo'chqor tushunigi bo'lgan, etiga nima yelka sohalari ham o'ta keng, dumbalari kelishgan akalar, ko'k sho'rlari ko'k. Hammasidan bor. Xo'p, bular yosh oyligichi? Yosh oyligi 7 oy плюс минус da. 7 oy плюс минус da, bari qo'chqor. Yo'q, ikki dona sovlig'i bor. Sovlig'i ham o'ta o'ta. Zotga olib kelingan. Общий nechta bo'ladi shunda? 20 23 ta qo'chqor, ikki dona sovliq. Sovliqda ham qarang-da. Sovliqda ham zotga olib kelingan. Jenver. Baliq. Baliq, baliq, jonivar. Qo'y qilaman degan odamga ikki dona sovlig'i bor. Gap bo'lishi mumkin. Nasib bo'yga, lekin qo'chqorlar badaniga gap bo'lishi mumkin. Hirs. Hirs, hirs layk bo'lsa qo'chqorlar ekan. Xo'p, yeb ichar sog'lik salomatlik garantiya. Qo'ylar asli zot yo'lanishda. Aha. Zot yo'lanishda. Olgan biz zot yo'lanishda оптом kelgan, оптом sotamiz. Olgan odam maza qilib boqsin, zot yo'lanishda deb olgan odam ham. Lekin Gap yo'q. mana go'sht yo'lanishda qo'yamiz narxini. Оптом kelgan, оптом sotamiz. Arzon Zot yo'lanishda bo'ladi, ekan xolos. Arzon bo'ladi. Zot yo'lanishda ekan deb narxini baland qilib bala qilib olmaymiz biz. Bizga shunday оптом kelgan, оптом sotamiz. Оптом Gap. qatorida. Gap yo'q. Xo'p, Azimboy aka, buni bo'y basti qanchaga beramiz aka? Bo'y basti 75, 71 dan 75 gacha. 70 dan 75 Ha. gacha. Hurmatli obunachilar, 70 dan 75 yarim qilaversa, qo'chqor yon tomondan o'ynab, gazi uzun. Holat yaxshi, imkoniyati bo'lsa, ekranda telefon raqamlariga aloqaga chiqsalaring, saroyga kelmagan bo'lsang, saroy lokasiyasini tashlab beriladi. Saroy центр da, shu videoni boshida ko'rsatgandik. Центр da, markazda joylashgan qo'yxonada. Ikromjon Moltuz Buni qo'yxonasi. ko'zlari qarang, buni ko'zlari, buni jonivorlari. Shuni tarbiyalab, zot qilib, tarbiyalab qo'ysa ham dahshatda. Lekin ko'kam отдельный bir bahosini berib tursak. Aka, qo'chqor yomon o'ylagan emas. Qo'chqor bir so'z nimasi zo'r. Buni ham o'lchab ketayga, so'z sifati bilan deb. Ash, to'shni ham bitta ko'rsatamiz aka. Qo'y turmayapti. Xo'p. Hurmatli obunachilar, 74 santimetr. Garmonuslarni ham qarang, Ayni garmonuslarni. qo'yib turib. Xo'p, hurmatli obunachilar, yerdan balandligi 75 плюс. Bu garmonuslarni, to'shlarni ko'rsatdim qo'ydi. To'shini qarang. Mana qarang, O'ta jonivorni. yerli, davom o'yna jonivorlar. Olgan odam maza qiladi. Zot yo'lanishda kunda hammasi bilan ketadigan qo'ylardi. Dedi Rasimboy aka, bilamiz aka, sizda narxlar yengil bo'ladi. Ha, yengil bo'libdi aka sizda baribir. Arzon siz-u. Narx aka Yengil bo'ladigan bo'ladimi? Bo'ladigan. Sel, tosh tortib beradigan seni narx qo'yaveramiz bo'lsa aka. Bo'ldi. Hali obunachilardan ko'p vaqtni kuttirmagan holatda danga. Juda qilamiz. Ha. Buni 3,5, 36, 36 demayman, 34 ham yo'q. Hammasini bir joyga olsa 3 million 300 ming so'mdan ketdi, uylarga yetkazib boraman. 3 million 300 ming so'm. Dasturga qancha bo'ladi? Samarqandgacha. Hurmatli obunachilar. Oy, asli O'zbekiston bo'ylab qilamiz, 12 ta viloyatga qilib beramiz. Gap yo'q. Kelishilgan holatda. Akalar- Samarqandgacha бесплатно boradi. Gap yo'q. Meva chevasini bekorga ko'rsatilgani yo'q. Katta qo'chqorligini meva chevasiga qarab ham bilib olaverasizlar, Xudo xohlasa. Ha? Xo'p. Boburjon, men qanday bir ichim to'lmadi. Bitta gap gapiraman, ha. Dengil, dengil. Mana uni qarang. Hop, barini olishsin. Ismoil uz kanalidan telefon qildim deysin, 3 million 200 ming so'mdan ketdi mana. Ey. Yana bitta tushuncha. Boburjon, unda o'xshamay qoladi. O'xshaydi. Bo'ron bo'shashga maza qilsin, Ismoil uz kanalidan telefon qildim deysin, mana qarang. 3 million 200 mingdan yoqqan tanlab olsin. Barini olganga 3 million 100 ming so'mdan uylarga Bor bilan hurmatli obunachilar, maza qiladigan joyga kelib qoldik. Qo'chqorning boyag'isi bor deydigan mayli ichida qo'chqor. O boq maza qilsin. Bular yungi bilan o bahaybat qo'chqorlar bo'lgan akalar. Endi qarang, yunglarni olib, tozalab, yemga tayyor qilib qo'yilgan variantlar. To'g'risi olgan odam bir so'm baraka topar. Bo'y bozorlaringga akalar, solishtirib olaverasizlar, xudo xohlasa bozorlarda bir 200 Bozordan 200 ming 300 ming arzon. Arzon bo'ladigan joy. Javob. Xudo xohlasa. Tanlab olsa 3 million 200 ming tanlab 3 olsa. million 200 ming so'mdan yoqqan tanlab olsa uylarga boradi. Hurmatli obunachilar, 3 million 200 ming so'mdan yoqqan tanlab xaridchilar bo'ladi. Bizdan uzoqlashmanglar, oldinda keyingi partiyalar. Qo'chqorda yaxshisini olaman degan kunlarga tavsiya. Videoni oxirigacha o'tkazmay ko'rishsa 2 million so'mdan qo'yib qo'yib beradi. 2 million. 2 milliondan ha. Молодец. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga holat ideal, narxi arzon bo'ladigan joyda xudo xohlasa. Soni nechtasi bu aka? Qonun 14 ta. Soni 14 bosh Bitta odamni qo'yadi. Bo'lib bo'lib partiya partiya qilib qo'yapmiz. Bir kishi shuni oldim desa bo'ldi, uylarga yetib boradi. Xudo xohlasa. Yoshligini qanchaga beramiz? Bular 5-6 oylik. 5-6 oylik qo'chqorlar akalar, lekin qo'chqorlar yo'g'ondan shular e'tibor qilib qo'yamiz, qator suyali deb qo'yamiz. Biz tilda suyali, biz yaxshi narsalar to'g'risi. Boqib, rezultati yaxshi oladigan. Uzun burunlari ham qo'zilarda hamma yo'l kelishgan qo'chqorchalar. Yana oldi qismini ham bir qator ko'ringan, oldi qismi ham to'sh so'g'alaridan bir qator ko'ringan. Qo'chqorning bor bo'lsa bor degan holati o'ta yaxshi holatda. Yerdan birazga qanchaga beramiz aka buni? 70 plus minusda bular ham. Hurmatli og'alar. 60 mana ushlab o'lchab 70 plus ko'rsatamiz. minusga xaridchilaring bo'ladigan variantda. O'lchab ko'ramiz, o'lchab aniqlab qo'yamiz-da mana. Sirazi aka. Sirazi. Hop, yerdan balandligi 60 68 santimetr. 68. Hadi. O'g'larni ushlab chiqing, 70 plus minus degan ana shu. Hop, hurmatli obunachi, 73. Mana. 75. Hop, qarang, sovlig'i ham bor shekilli, ya qo'chqor emas. Bir dona sovlig'i bor. Bir dona urg'ochisi bor. Bir dona urg'ochisi bor. Qolgan bari qo'chqor. Qo'chqor. Hop, aka buni yeb ichari, sog'lik salomatligi nima deymiz? Yeb ichariga bir hafta. Bir hafta. Yemasa ichmasa bunaqa bo'lmaydi qo'ylar. Narxi aka, Narxi bomba. denga. Bu So'ramaydi. 3 million 150 emas, 3 million so'mdan ketdi. Voy. 3 million pastda ham bitiramizmi? 3 million pastda qo'yadigan 3 qo'ymaydi. million pastda qo'yingchi siz. Siz qo'ying. Boburjon, Ismoil 3 kanalidan telefon qildim deysin. Hani, Aha. hammasini bir joyga olsin. 3 million so'mdan uylarga yetib boradi mana. Ya, o'ting. 2 million 900 dan bo'ldi mana. Bor Bor aka, hurmatli obunachilar, 2 million 900 ming so'mdan mana xotirjam bo'lib, maza qilib xarid. Boburjon, hammasini bir joyga degan odamga boru, chiroyli qilib, xayrini qilib O'tib ham o'tib ham beraman. Azal qilsin, boqsin. Ismoil 3 kanalidan. Voy, kommentga like bosib, otangga rahmat deb turishorsin, narxi вообще bomba bo'ladi. Ismoil 3 kanalidan Arzon yorib narxni. Arzon bo'ladi. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, 2 million 900 ming so'mdan e'tibor qilib qo'yasizlar, dastlabkasi besplатно qilib Samarqandga yetkazib beriladigan joylari bor. Uyda o'tirib shu telefon qilib Nasimboy qo'ylarni olib kelgan. Bir qator yana bitta Telegramdan videolar tashlab bergin u, menga jo'natishlar jo'natib beriladi. O'tib beradigan joylari ham bor aka, Xudo xohlasa. Holati yaxshi qo'z qo'chqorlar olaman degan fikrlarga tavsiya qilamiz. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turing, bizdan oldinda keyingi partiyalarimiz. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga oyoq qo'li uzun uzun rosa yemlaydigan qo'z qo'chqorlar ekan. Mana yem gazini qo'shib beradigan holatda qo'chqorlar. Soni 7 dona. 7 Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Yosh o'yliklarichi, yosh o'yliklari. 5-6 oy atrofida bular ham. 5-6 oylik atrofidagi qo'chqorlar akalar, yaxshi qo'z qo'chqor oyoq qo'li uzun. Oyoq qo'li uzun uzun bo'ladigan variantida. Tavsiya qiladigan variantdagi qo'chqorlar. Chunki endi bosib gaz qo'shib bersalar akalar yaxshi rezultat qilib beradi. Chunki bunaqasini ko'proq boqib ko'rganman akalar, o'zimni sinovimdan o'tgan. Narxi yengil, ko'p yem beradigan qo'chqorlar yaxshi ko'riladi. Hop, Nasimboy aka, bo'ybasti. Bo'ybasti 70 plus minusda bular ham. 70 plus minus. Mana o'lchab ko'rsatib ko'raman. O'sha. Gap kelmaydi. Ketir deyapti. Bitta deyapti, uyqu. Uxlayapti shogirdlar. Hurmatli obunachilar, yerdan balandligi 73 santimetr. 70 plus minusga olishaveradi. 70 plus minusga har kishidan bo'laveradigan variantda aka, xudo xohlasa. Nasimboy aka, Narximi? tanga. Dangal. O'tib o'tish yo'q. 2 million 800 ming so'mdan ketdi. Uylariga yetib boradi. O'tadigan joyini. O'zi 7 dona bir kishini haligi. Voy aka, tars tars, dengil denga. 2 million 750 ming so'mdan bo'ldi. Ha, Uylariga yetib 50 boradi. ga nima bor aka? Butun bolasiz u jon aka. Ey. 2 million 700 ming so'mdan. Amma Bor gap yo'q. aka. Ularga yetib boradi. 70 minus minusda. Videoda oxirigacha o'tkazmay ko'rsin. 2 million so'mdan ham qo'yib beraman. Qo'y chiqarib beraman. 2 million so'mdan. 2 milliondan ham qo'y chiqarib beraman. Qo'chqor sovliq. Gap yo'q. Akalar 2 million 700 ming so'mdan hozir bozorga qaraganda chiroyli narx bor. Bozorga qaraganda akalar 2 million. Bozorda 3 million mana shu qo'ylar. Bozordan 200 ming, 300 ming arzon. Javob bunga. Gap yo'q. Akalar laykni bosib qo'llab-quvvatlab turibsiz akalar oldinda keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, so'nggi partiyamizga soni 3 dona ozgina ozgina bitta odamni qo'yib xudo xohlasa. Ikkita qo'chqor. Ha? Bitta qo'chqor, ikkita sovliq. Ikkita urg'ochi Ketdi 2 million so'mdan vodiy bo'ylab. o'zidan o'zi ko'payaveradi. Besplatно. Ha, shunday o'zidan o'zi ko'payib yuraveradi. Hurmatli obunachilar. Vodiy bo'ylab ularga yetib boradi. 2 Qorasi million so'mdan qo'chqor. qo'chqor bo'ldi. Oqi, qorasi urg'ochi ekan. 2 million 2 million so'mdan so'mdan javob. Baraka. Bo'ldi, baraka. Bor, baraka. Ularga yetib boradi besplatно. Hurmatli obunachilar, telefon qilib aloqaga chiqing, vodiy bo'ylab dostavkasi ham bor. Akalar, shu bilan videolarimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Like bosib qo'llab-quvvatlab turgan aka-ukalarimiz qo'yib aynan qo'chqorlardan mingta mingta bo'lib Bor. tashlashsin aka. Salomat. Shunday like bosgan odamni uyida mingtadan kam bo'lmasin qo'ylari. Bor, bor aka.